بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أجزاء جمعة موعزة مزدوجة موز دين مزده ميراث مسلسة meros masalasi nafaqat bizning yurtimizda balki butun islom olamida oxirgi yillarda unutilib borilayotgan mo'min musulmonlarning ichidan ko'tarilib ketayotgan ilmlardan biridir holbuki meros ilmini faroiz ilmi deyiladi ya'ni farz boshidan oxirigacha farz bo'lgan ilm barcha mo'min musulmonlar bilishlari kerak bo'lgan ilm hammasini mukammal bilmasa ham ilmi faroiz bor <laughs> ekanligini meros haqida alohida kitoblar alohida boblar bor <laughs> ekanligini bilib qo'yish kerakda hammamizni boshimizda o'lim bor mana hozirgi kunda ayniqsa o'lim ko'payib turibdi mana shunday paytlarda o'limni musibati bilan taziyabozlik bilan va yana qandaydir boshqa ikkinchi uchinchi va hokazo darajadagi ishlar bilan mashg'ul bo'lib birinchi o'ringa qo'yiladigan meros ilmiga tegishli bo'lgan taqsimotni unutib qo'ymasligimiz kerak zotan vafot etganlarimizning oxiratdagi maqom martabalari ularning hisob kitoblari baxtiyor bo'lishlari jannatga dohil bo'lishlari yoki allohning o'zi asrasin buni aksi holatda bo'lishlari ham aynan qaysidir ma'noda ulardan keyingi meros qolgan molu dunyoning taqsimotiga ham bog'liq meros ilmiga beparvo bo'lgan inson undan avval bajarilishi kerak bo'lgan ilmlarga ham beparvo bo'ladi natijada vafot etgan inson u yoqda nima ahvolda bo'ladi biz bexabarmiz bi shar'iy ma'lumotlarimiz bo'lmaganidan keyin ha endi otamiz vafot etdilar juda yaxshi yashadilar uzoq umr ko'rdilar ko'mib keldik hamma ishlarni joy joyiga qo'ydik mana marosimlarni o'tkazdirdik taziya joy joyida bo'ldi deb xotirjam yuraveramiz yoki yoshroq bir birodarimiz vafot etgan bo'lsalar endi yoshliklarida o'tdilar gunohi maosiyati ozligida o'tdilar bu ham bir xayriyat chunki insonni yoshi kattalashgan sari gunohi ham ko'payib boraveradi alloh rahmat qilsin endi allohimni o'zini belgilab bergan ajalida umrida nima ham qila olardik deymiz shu bilan go'yoki qozon yopiladi hech qanday tashvishimiz yo'q o'zimiz bilan o'zimiz yana ovora bo'lib ketaveramiz aslidachi vafot etganlarning vafot etishi bilan tiriklarning ustida bir qancha haqlari yani qolib ketadi ana shunday haqlardan biri ulardan qolgan molu dunyoni alloh taolo ilohiy qonun qoidasi bilan belgilab bergan taqsimot orqali bo'lish har bir ulushni o'z egasiga yetkazib qo'yish uning merosxo'rlarini ishi bo'ladi undan keyingi qolayotgan valiyul amr deydi ya'ni ish egalarining vazifasi bo'ladi burchi bo'ladi mas'uliyati bo'ladi buni bilishimiz kerak molu dunyo taqsimoti o'ta nozik taqsimot hattoki inson o'zini otasi taqsimlab bersa ham rozi bo'lmaydi ustozi taqsimlab bersa ham rozi bo'lmaydi xotinga er taqsimlab bersa ham rozi bo'lmaydi o'zinglar hayotda ko'rgansizlar buni voqelikda son sanoqsiz misollari bor insonni tabiati shu molu dunyoga o'ta xaris nihoyatda rag'batli qiziquvchan molu dunyo turgan paytida ba'zilarga ota onasi ham ko'rinmaydi farzandi zurriyoti ham ko'rinmaydi boshqa narsalar ham ko'rinmay qoladi allohning o'zi insonlarni yaratar ekan mana shunday tabiat bilan yaratgan shuning uchun ham molu dunyoga tegishli bo'lgan masalalarni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga ham qoldirmasdan oyati karimalarda o'zi bayon etib bergan sababi nima sababi haligi hattoki payg'ambarimiz alayilotu vassalam taqsimlasalari ham norozilik kelib chiqardi misoli u zoti va barokot bir jangda o'ljaga tushgan boyliklarni g'animat mollarni taqsimlayotgan paytlarida bir nobokor o'rtadan turib tashabbuskorona ya rasululloh itaqilloh vaadilu degan ya rasululloh allohdan qo'rqing taqvo qiling adolat bilan taqsimlamaysizmi degan molu dunyoda ko'ryapsizmi arzimas o'lja mol dunyosini payg'ambarimiz alayhsalotu <görgyal> vasallam taqsimlayotgan paytlarida bir nobokor turib ollohdan qo'rqing deb rasulullohga go'yo gap otyapti adolat qiling deb kimsan murabbiylarning murabbiysiga aql o'rgatyapti adolat qiling deyapti endi tasavvur qiling payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamningi taqsimotlariga rozi bo'lmagan bu xalq bu insoniyat otani taqsimotiga rozi bo'ladimi bo'lmaydi ustozni taqsimotiga rozi bo'ladimi bo'lmaydi jamiyatda hech kimni taqsimotini hamma bir xil qabul qilmaydi oradan baribir bitta ikkita tirraqi buzoqlar buzg'unchilar chiqadi shuni alloh taolo juda ham yaxshi biladi yaxshi bilganligi uchun niso surasida to'g'ridan to'g'ri merosga taqsimlanadigan molni kimga qancha ulush tegadi har birini foizi bilan chiqarib qo'ydi kimga sakkizdan bir kimga oltidan bir kimga to'rtdan bir kimga uchdan bir o'g'il bolalarga ikki hissa qiz bolalarga bir hissa masalan bolasi bo'lgan ayol eri o'lib bolasi qoladigan bo'lsa sakkizdan bir bolasi bo'lmaydigan bo'lsa to'rtdan bir hammasini shunday bayon <laughs> etib qo'ydiki zarracha ixtilofga o'rin <laughs> qolmadi endi birov aytolmaydiki alloh taologa ey olloh sen nohaqsan bu yerda adolatsizlik qilding nimaga qiz bolaga bir <laughs> hissa berib o'g'il bolaga ikki hissa beryapsan deyolmaydi agar musulmon bo'lsa musulmon bo'lmaganlar <laughs> deyapti shu masalani ko'tarib chiqishyapti islomga tosh otish uchun bu musulmon bo'lmagan nobokorlarni illatini qarangki bir paytlar umuman ayol kishi merosdan ulush ololmas edi dunyoda ayol kishi o'zi odammi ki yoki yo'qmi degan masala ko'ndalang turgan to yigirmanchi asrni o'rtalarigacha vaholanki buni islom bir yarim ming yil avval ayollarni erkaklarning tug'ishganlari ular bilan bab barobar inson ekanligini odam ekanligini bayon etib qo'ygan oyatida johiliyat davrida arablarda ham qizlarga ayollarga mutlaqo merosdan urush berilmas edi alloh taolo oyati karim nozil qilib ya'ni erkaklarga ayollarga nisbatan ikki hissa beriladi deyilganda haligi arablar hayron bo'lib qanaqa endi ayollar ham urush oladimi ular ot olmasa jangga kirolmasa vatanni himoyasiga chiqmasa qo'liga qurol ololmasa nimaga endi ayollar meros olish kerak ekan deb norozi bo'lishgan allohning taqsimotidan norozi bo'lishgan o'sha şey, norozi bo'lgan nobokorlarning bugungi avlodlari farzandlari nima deyapti islom noto'g'ri chunki ayollarga erkaklarga nisbatan bir hissa kam bergan deyapti avval nima uchun ayollarga berish kerak ayollar odam bas ularga berilmaydi degan nobokorlar bugunga kelib nima uchun endi ayollarga bir hissa berilsa erkaklarga ikki hissa berilyapti qani adolat degan davoni ko'tarishyapti albatta uni javobini avvallari ham aytib o'tganmiz yana fursat bo'lganda aytib o'tamiz ham menimcha ko'pchilik buni biladi ham javobi nima ekanligini o'zimizni asosiy masalaga qaytadigan bo'lsak demak meros masalasi shunday xassos masala bo'lganligi uchun insonlarni doimiy holda bunga rag'bati kuchli bo'lganligi uchun alloh taoloning o'zi oyati karimalarda to'g'ridan to'g'ri taqsimlab qo'ygan

ayollar uchun ham ota onalari va yaqin qarindoshlari qoldirib ketgan merosdan ulush bordir bu ozmi ko'pmi farz qilingan ulushdir merosni ozi ko'pi bo'lmaydi kim qancha qoldirgan bo'lsa shu taqsimlanaveradi kimlardir milliard milliard molu dunyo qoldiradi kimlardir bir necha so'm molu dunyo qoldiradi lekin o'sha ham taqsimotga qo'yiladi agar merosgacha yetib kelsa bu yerda aytilyaptiki ota onalar va yaqin qarindoshlar yaqin qarindoshlar kim yaqin qarindoshlar birinchi o'rinda ota onalar bo'ladi yaqin qarindoshlarni o'zi birinchi o'rinda ota ona bo'ladi undan keyingisichi undan keyingisi qarobati bor ya'ni yaqin qarindosh deganda de, hop tug'ilish jihatidan naslu nasab jihatidan vafot etgan bilan eng yaqin bo'lgan qarindoshlar farzandi zurriyotlari yani yoki ota onalari ota onalar bo'lmasa dodo momolari farzandlar agar farzandlar vafot etib ketgan bo'lsa navaralar navaralar bo'lmasa undan keyingisi mana bular yaqin qarindoshlar bo'ladi bu nasab jihatidan undan keyingisichi bu nikoh orqali meros olishga haqli bo'ladi er xotin bir biridan nikoh oladi hattoki nikohlab turib hali er xotin bo'lib qo'shilmagan bo'lsa ham er vafot etib qolsa xotin meros olaveradi nikohlangandan keyin hali go'shakga kirishmadi nikohlandi lekin sahih nikoh bilan nikohlandi xotin vafot etib qolsa er shu ayoldan meros oladi nimaga chunki uni xotini u nikohdan o'tib bo'ldi er xotin qaysi biri birinchi vafot etsa tirik qolgani ikkinchisidan meros oladi demak qavm qarindoshlar ota onalar va hokazo deganda mana shu insonlarni e'tiborga olishimiz kerak yana bir narsani aytib o'tishimiz kerakki bu yerda ba'zi birlar bor bizni urfimizda masalan o'zi saqlab olgan farzandlar o'gay farzandlar va hokazolarni ham merosxo'rlikka qo'yib qo'yishadi bu mutlaqo noto'g'ri o'gay farzandlar meros olmaydi boqib olingan farzandlar ham meros olmaydi ular na nasni nasab jihatidan na nikoh orqali qavm qandosh emas ular ular yetti yot begona yetti yot begona faqat mehr oqibat dini diyonat taraflama birodarimiz aka ukamiz opa singlimiz qizimiz va hokazo va hokazo bo'lishi mumkin lekin nasu nasabda va nikoh orqali bog'liqlik bo'lmaganligi tufayli saqlab olingan farzandlar va o'gay farzandlar o'gay bo'lganligi uchun ular meros olisholmaydi inson vafot etar ekan unga ya'ni uning qoldirgan mol dunyosida to'rtta bosqichda amal ro'yobga chiqarilishi kerak birinchisi oyati karimada aytilganidek avdu billahi min shaytoni roji niso surasining o'n birinchi oyati karimasida aytiladiki meros taqsimlanadi qachon vasiyat yoki qarzdan keyin birinchi vasiyat qarzlar ado etiladi undan keyin meros taqsimlanadi deyilyapti bizlarning hanafiy mazhabimizda meros taqsimotini eng yaxshi bayon etib bergan eng qadimiy kitoblardan biri sirojiya kitobi ana shu kitobda quyidagi matn keltiriladi mayitdan qolgan molu mulk isrof ham ziqnalik ham qilinmasdan birinchi navbatda uni kafallash va dafn etishga sarflanadi demak mayitni o'zidan qolgan molu dunyo birinchi o'rinda kafallash dafn va shunga ketadigan xarajatlarga sarflanadi ammo bu borada isrobgarchilikka yo'l qo'yilmaydi va ziqnalikka ham yo'l qo'yilmaydi erkaklar uchun uchta mato bilan o'rash kafallash sunnati ayollar uchun beshta mato bilan o'rash kafallash ya'ni sunnat bo'ladi o'ta kambag'al bo'lsa undan biroz kamaytirish mumkin lekin men boyroqman men deb undan ko'paytirib tashlasa bu bidat bo'ladi oddiy sur bilan kafallanaveradi tamom boy bo'lsin kambag'al bo'lsin farqi yo'q faqat ba'zi bir ulamolar tarafidan aytilganki o'ta katta allomalar bo'lsa allomai zamon o'zining zamonni eng mashhur eng tan olingan allomalari bo'lsa ularga salla ham kiydirib kafallash mumkin deydilar allomalarni alohida alloh taoloning huzuridagi maqomi martabasini ajralib turishi ma'nosida salla kiydirib kafallasa ham bo'ladi degan fatvoni berishgan ammo bunga deyarli amal qilinmaydi demak mana bu narsa kafallashda isrofga ham va ziqnalikka ham yo'l qo'ymasdan sunnatga muvofiq kafallash bo'ladi dafn marosimi go'rkovni haqqi g'assolni haqqi va hokazo hamma xarajatlar aynan vafot etgan insonning qoldirgan molu dunyosidan sarf qilinadi hozir bizda unaqa emasku deyishlaring mumkin mayli unaqa bo'lmasa kimdir farzandi masalan otamni o'zim hamma narsasini to'layman desa ixtiyori mana shumi to'layversin yaxshi bo'ladi ehson qilsin otasi onasi akasi ukasi kim vafot etsa men o'zim xarajat qilaman o'zim dafn qilaman o'zim kafanlayman hamma xarajatni o'zim ko'taraman desa yaxshi qilaversin ehson qilib lekin bu narsa ertaga minnat qilishlikka arzimaydi ertaga meros taqsimoti kelgan paytida men ota onamni kafanlatdim yuvdirdim undoq qildim bundoq qildim qarzlarimni to'ladim shuning uchun merosdan menga ko'proq berasanlar deya olmaydi ehson qildi ehsoni o'tib ketdi tamom bo'ldi mana shu janjallarni oldini olishlik uchun vafot etgan insonning o'zini tark etib ketgan qoldirib ketgan molu dunyosidan o'shanga sarflansa maqsadga muvofiq bo'ladi ikkinchisi qora nabiy sollallohu alayhi vasallam nafsul mumini muallaqatun bidaynihi hatta anhu ravahu va ibn ahmad demak ikkinchisi mayyitni qarzlari to'lanishi kerak ekan bosqichda ikkinchi bosqichda payg'ambarimiz alaysalotu vassallam aytadilarki mo'minning joni qarzi sababli to uni ado etilmagunicha qarziga bog'langandir dedilar jannati inson bo'lsa ham shahidi a'lo bo'lsa ham jannatning eshigini oldida jannatga kiraolmasdan turaveradi to qarzi ado etilmaguncha bir dinor qarzi qolib ketgan bo'lsa ham shahid alo bo'lsa ham kirolmaydi turaveradi shuning uchun odat bo'lganki xususan bizlarning urfimizda janoza paytida so'raladi kim qarzini ko'taradi kim omonat olgan bo'lsa ado etadi javobgar shaxs bormi deyiladi kimdir olsa yaxshi kimdir olmasachi ki? mabodo payg'ambarimiz alayhialotu vassalomni davrlarida shunaqa holat bo'lgan bir sahobiy vafot etganlarida en janozani o'qiyman desa bir kishi mendan qarzi bor deganlar kim qarzni oladi desa hech kim olmagan undoqa bo'lsa o'zinglar o'i o'qiyveringlar deb payg'ambarimiz aayhit vassallam janozadan chetlashib chiqib ketayotganlarida qatorida rodilohu yo rasululloh men to'layman o'sha qarzlarini deb bo'yniga olganlar keyin janozani o'qiganlar demak ki, hech kim olmasligi ki ham mumkin o'ylaydiki farzandlar otani qarzini olishga majbur deyishadi majbur emas xotin o'lsa er olishga majbur deydi majbur emas aka ukalar vafot etsa yaqin qarindoshlari olishga majbur deyishadi majbur emas ixtiyoriy xohlasa olsin bo'yniga xohlamasa olmasin nima uchun bundoq chunki birovni qarzini ikkinchi insonni zimmasiga majburlab yuklash yo'q bizni shariatimizda o'z ixtiyori bilan olsa olsin olmasa qarzdor ekanligi ma'lum bo'lsa rasmiy imom xotib janoza o'qimaydida yordamchilarga sizlar o'qib qo'yinglar bu odam qarzdor ekan deb imom chiqib ketaveradi rasululloh sollallohu alayhi vasallamning sunnatlariga muvofiq nima uchun bundaqa qilinadi toki qarzdorlar qarzning mas'uliyatini tushunsin bo'lib ham hozirgi kunda qarz olayotganlar o'nta o'n, on beshta yigirmata odamdan qarz olib indamasdan o'lib ketiuboryapti qutuldim deb o'ylaydi farzandni bo'ynimga oldim deydi hech qachon to'lamaydi farzandi unda ro'yxatni olib kelsangiz otangiz mana buncha qarz hozir bilasizlarmi million dollar qarz bo'lib o'layotganlar bor bir necha yuz ming dollar qarz bo'lib o'lib ketayotganlar bor o'ldimi o'laman qutulaman deb olavergan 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 ketma ket yo u qutulmaydi u tutiladi u tamom bo'ldi endi bu dunyoda yashab turganda imkoniyati bor edi endi o'ldi imkoniyat tugadi tamom chunki uning uchun amal tugadi uyog'i hisob kitob boshlanadi besh mahal emas yuz mahal namoz o'qimaydimi bir marta emas ming marta hajga borib kelgan bo'lmaydimi farqi yo'q qarzni bermagungacha jannatga kirolmaydi jannati odamni jannatga kirolmasdan jannatni ko'rib turib kirolmasdan turishidan ko'ra yomonroq azob uqubat yo'q ho'zi tasavvur qiling jannati yonida turibdi kirolmaydi ne'matlarni ko'rib turibdi tomosha qilib turibdi undan foydalana olmaydi yozni jazirama issig'ida cho'lu buyoginda qolib ketgan chanqab shu haligi bo'tqana loyqa suv bo'lsa ham ichaman deb turgan odamga zilol sharshara suvlari ko'rinib turibdi lekin ololmaydi icholmaydi azobmi azobda qarzdor inson ham shunaqa bo'ladi mobodo jannati bo'lsa ham hozirgi kunda qarzdor bo'lib o'lib ketayotganlarniku biz bu gapni aytolmaymiz ko'piga chunki qarz olish ularni kasbiga aylanib qolgan hunariga aylanib qolgan qarzni olib olib bolalarini botqoqqa botirib o'lib ketiuboryapti yoki ya aka ukalarni zimmasiga shuncha narsani yuklab indamasdan o'lib ketti tirikchilik manbai deganim bittasidan qarz oladi uch to'rt oyga deydi uni de muddati ketayotgan paytda boshqa odamdan qarz oladi uch to'rt oyga deydi undan oladida bunga beradi hammasini bermaydi bir uchdan biraini berib qo'yadi qolganini o'zi ishlatib turadi keyin anavni muddati kelyapti boshqasi uchinchisiga boradi qarz oladida ikkinchiga beradi mana shunaqa zanjir aylanib yuraveradi o'nta yigirmata odamni o'rtasida qarz olib aylantirib yuraveradi xuddi bank sistemasi ketdi mana shunaqa qilib yuraveradi tirikchiligini qilib burniga pashsha qo'nganchalik bezovta bo'lmayapti birovni haqqini yeb go'yo bulor o'ylaydiki janozam o'qilyapti jannatga tushaman deb o'ylaydimi yo'q azizlar janoza haqiqiy mo'minga amaliga qarab foyda beradi millionta odam janoza o'qisa ham buyog'i rasvo bo'lsa janozani foydasi bo'lmay qoladi o'ylamasin u janozam o'qilyapti bo'ldi nojot topaman deb o'ylamasin demak qarzlari ado etiladi yana boshqa bir hadislarda payg'ambarimiz hadisharda payg'ambarimizvaalom aytadilarki ana nabiy sollallohu alayhi u zot demak vasiyatdan avval qarzni hukm qilgan ekanlar mayitning vasiyatlari bajarilishidan avval qarzlari ado etilishi kerak ekan chunki qarz insonlarning boshqa insonni ustidagi haqqi birovni haqqini hech kim yeb ketolmaydi bir tiyinini bo'lsa ham to'laydi hozir birovni haqqini yeb yurganlar o'ylab ko'ringlar bir o'ylab ko'ringlar bu juda ham yomon narsa ollohni o'zi asrasin juda ham yomon narsa kecha menga internetda bir kishi savol yozyapti qiz bola ekan men deyapti onamni liboslarini kiyib namoz o'qiyman onamni bir libosini har taraflama namoz o'qishga qulay bo'lgan ko'ylaklari bor shu ko'ylaklarni kiyib namoz o'qiyman lekin endi hozir o'ylab qarasam onam bir paytlar pishiriq sotgan pishiriq sotgan paytida kecha o'tmay qolgan pishiriqlar bugunga qolib ketsa yangi bugun tayyorlangan pishiriqlarni ichiga kechagi eskisini ham qo'shib sotib yuborgan shundan topgan mablag'iga o'sha ko'ylakni olgan ekan men hozir shu ko'ylakda namoz o'qisam namozim namoz bo'ladimi deb so'rayapti mana masala azizlar bunaqa vijdon azobi umrbod taqiq qiladi bilib oling kim birovni haqqini yeyayotgan bo'lsa umrbod taqiq qiladi alhamdulillah buni çün, tushunganligi uchun allohga hamdu sanolar bo'lsin yosh yosh yigitchalar kelib so'rashyapti şey o'zi yigirma yoshga ham to'lmagan yani. yoshligimda bilmasdan o'rtoqlarim bilan undoq qilgan ekanman bozorda bundoq qilgan ekanman shuni hozir nima qilsam bo'ladi deyapti un qarang yigirma yashar bola tushunib yetyapti alhamdulillah islom shunaqa din bu ammo sakson yashar to'qson yashar otaxon onaxon tushunmayotganlari bor hanuz tushunmaydi hozirgi kunda ota onalarga nisbatan farzandlar ziyrakroq farzandlar taqvodorroq farzandlar mas'uliyatni his qiladiganroq desak mubolag'a bo'lmaydi farzandlar ota onalarni qilgan gunohlaridan qo'rqib yashashyapti hozir o'sha paytda menga luqma bergan shu yegan luqmamga nima deb javob beraman men shunaqa savollar ko'payyapti shuning uchun ota onalar ham biroz o'zimizni yig'ishtirib yığıştır... olishimiz kerak farzandlar endi yani bizga ta'lim tarbiya berib hidoyatimizga sababchi bo'lib o'tirmasin biz ularga ta'lim tarbiya beraylik farzandlarimizga biz bosh qosh bo'laylik o'rnak namuna bo'laylik uchinchisi nima uchinchisi bu vasiyat ya'ni mayitning vasiyat qilgan bo'lsa o'shanga qolgan molu dunyosini sarflash vasiyat qolgan molu dunyonin uchdan birigacha ta'sir qiladi bu borada payg'ambarimiz alayhialotu vassallam aytadilarkialloh va taolo har bir haq egasiga haqqini berdi meros oluvchiga vasiyat qilish yo'q demak vasiyatni shartlaridan biri meros oluvchilarga nisbatan vasiyat qilmaslik kerak ekan meros olmaydiganlarga vasiyat qilsa bo'ladi bizda ko'p shunaqa ota vafot etyapti farzandiga vasiyat qilib ketadi endi sen kattalar hammangni uy joying bor mana bu kichkinaga mana shu uy joylarni hammasi kichkinaga qoladi deydida vasiyat qilib o'lib ketadi keyin vasiyat qilganlar kichkinaga en deb eng kenjasiga o'sha uy joyni ber bu vasiyat o'tmaydi bu nimaga chunki u kichkinani ham eng kenjani ham o'ziga yarasha meros haqqi bor kattalarni ham haqqi bor birovni haqqini paymol qilib eng kenjasiga butun moli dunyoni berishga hech kimni haqqi yo'q ota onani haqqi yo'q bunga chunki olloh belgilab qo'ygan haqni ota ona bekor qilolmaydi olloh oyatda belgilab qo'ygan bu narsani demak vasiyat uchdan biriga ta'sir qiladi deganimizda tasavvur qilaylik bir otadan molu dunyo qolgan ekan yuz million so'm kafan dafn g'usl va hokazo va hokazo ishlatildi undan keyin qarzlari to'lanildi borib borib oltmish million pul qoldi oltmish million pul qoldi haligi odam vasiyat qilgan ekan vasiyat qancha ekan aytaylik yigirma million vasiyat qilib ketgan ekan yigirma million mahalladagi kam ta'minlanganlarga bo'lishib berasan yoki mahallamizga asfalt tushirib berasan yoki mahallaga bitta ko'prik kerak qishloq joyda viloyatdagi bitta ko'prik solib berasan ham qishloqlarimiz o'tib yurishi uchun menga savob borib turadi deb vasiyat qilgan ekan yaxshi vasiyat juda yam yaxshi yigirma million bo'lsa oltmishni uchga taqsimlaysiz yigirma milliondan chiqadi to'g'rimi demak vasiyat yigirma millionga to'liq o'tadi agar yigirma besh million vasiyat qilgan bo'lsa oltmishni uchga bo'lsangiz yigirma besh chiqmaydi yigirmata chiqadi besh millioni vasiyatdan olib tashlanadida yigirma milliongacha ta'sir qiladi agar undan oz vasiyat qilgan bo'lsa o'n besh million sarflaysan degan bo'lsalar bosh ustiga o'n besh million sarflanaveradi chunki o'n besh million oltmish millioni uchdan biriga yetmaydi uchdan bir deganda de shuni bilaylik qolgan umumiy molning uchdan biriga ba'zi birlar noto'g'ri tushunadida vasiyat qilinganni uchdan biriga deb aytadi masalan yigirma million vasiyat qilgan bo'lsa yigirmani uchga bo'lamizda o'shani vasiyatga sarflaymiz qolganini merosga qo'shamiz deydi bu noto'g'ri taqsimot bu kafanlashdan qarzlardan ortib qolgan umumiy mablag'ni uchga bo'lamiz vasiyat shuning uchdan birigacha ta'sir qiladi qolgani bekor qilinadi yana vasiyat haligiaqaga merosxo'rlarga vasiyat qilingan bo'lsa o'zini ota onasiga xotiniga bola chaqasiga nevarasiga vasiyat qilgan bo'lsa u vasiyatlari e'tiborga olinmaydi chunki bu noshar'iy vasiyat ular shundoq ham o'zlari ulush oladi merosdan nima uchun meros masalasi oxirgi yillarda ko'proq ko'tarilyapti chunki bu borada janjal ko'p bo'lyapti kelishmovchilik nizo husumat hattoki aka ukalar jigarlar bir birlaridan mana shu mol talashib siylay rahm aloqalarini mutloq uzib yuborishyapt bir birlarini o'ldirib qo'ygan holatlar ham yo'q emas hozir ham yuz ko'rishmasdan yurishibdi molu dunyo talashib endi azizlar meros masalasi ko'tarilgandan keyin taxminan bir o'n besh yillardan beri ko'proq ko'tarilyapti shu masala kelishadi ellik yil narida dodasi vafot etib ketganlar u dodadan masalan aytaylik uchta o'g'il qolgan to'rtta qiz qolgan haligi dodani hovlisi allaqachon taqsimot bo'lib u bo'lib bu bo'lib bu bo'lib ellik yildan beri nima bo'lsa bu bo'lganda endi o'sha merosni ko'tarib kelishyapti ellik yil avval dodam vafot etganlar shuni merosini qanday taqsimlaymiz deydi qanday taqsimlaysan uni ellik yildan beri dodani mol dunyosi qolmagan hamma olib ketib bo'lgan uni qayerdan jamlab bir joyga qo'yib uni taqsimot qilib o'ladi ellik yildan beri nafaqat doda dodani ba'zi bir farzandlari ham o'lib bo'lgan uchta o'g'il to'rtta qiz edi hozir bitta o'g'il ikkita qiz qolgan qolgan ammamlar va və amakimlar vafot etgan deydi shu merosni taqsimlab bering deydi qandoq taqsimlaymiz uni biz shuning uchun azizlar inson vafot etishi bilanoq meros taqsimlanadi avval mana bu ishlar bajariladi kafan qarz vasiyat undan keyin tezlik bilan bir boshqosh bo'lib turgan odam uni merosga taqsimlashini yo'lga qo'yish kerak aks holda kelajakda nizo keladi bizni o'rtamizda nizo chiqmaydi deb hech kim kafillik ber olmaydi avval ham aytganman ko'pincha siz ho'p erkaksiz men ukamdan hech qanday olmayman ukam olaversin deysiz lekin mundoq da, kechqurun dasturxon atrofida o'tirganingizda sekin bolalarni onasi boshlaydi adajonisi ha ukangizga buja berib yubordingiz hammasini nima bo'lpti bizni hamma narsamiz bor ham u ikkita qiz uchta işte o'g'il turibdi tü. ular uylantirish kerak chiqarish kerak uy joy qilish kerak molni ortiqchasi teshib chiqmaydi ukangizniki ham bor nima qilasiz ukangizga berib bu gapingni ikkinchi gapirma tamom bu qozon yopildi deydi indamaydi uch to'rt kundan keyin sekin yana xotin erini orqasini silab turib adajonisi yani an bir yana bir o'ylab ko'ring deydi yani, tamom bo'lgan u gap yopildiku ketdi uchinchi marta yana sekin orqasini silab gapiradi voy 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 qo'ymas ekansanda deydi ketdi to'rtinchi martada laqqa tushadi ukasiga aytadi uka endi u kuni bir gapni gapirib yuborgan ekanman ha aka labbay nima gap ko'rib turibsan bu yoqda shuncha bola chaqa turibdi ularga uy joy kerak uylantirish kerak chiqarish kerak va hokazo va hokazo unday o'ylab qarasam bu merosni hamma o'zi olish kerak ekan men senga indamasdan bor olaver sen deboman nima qilamiz buni desa ukaham aytadida aka to'ppa to'g'ri oling haqqingizni deydi yoki bo'lmasa erkakmisiz deydi labzizdan qaytyapsizmi deydi ana keyin ketdi mush janjal boshlanadi keyin ko'pincha ayollar erkaklarni janjaliga sabab bo'lishadi va bu hayotda bor narsa hech kim buni inkor olmaydi shuning uchun shariat nima deydi taqsimla meros molini qo'y aka ukalar ota o'lgan bo'lsa ona boshchiligida ona o'tiribdilar mana aka ukalar opa singillar hamman yig'ilish bir joyga jamlan otadan qolgan molni hammasini qiymatini chiqar o'rtaga qo'y mana mabu yerda turibdi yuz million hammani ulushini chiqar onaga sakkizdan bir o'g'il bolaga ikki ulush qiz bolaga bir urush taqsimla oldiga qo'yib qo'y pulni mana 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 shunda qo'yginda o'zimizni qo'limizdan kelmasa bir ahli ilmli ustozni olib kelib shunaqa qilib bering domla ustoz bo'lmasa ertaga ollohni oldida javob berishimizga to'g'ri keladi biz aka ukalar opa singillarni o'rtasida mehr oqibat qolsin shuning uchun iltimos qilaman shariatga muvofiq taqsimlab bering desa bir ahliim boradi taqsimlab beradi unda ulushni qo'yadi qo'ygandan keyin u mard bo'lib man o'zimni ulushimni ukamga berdim mana mana u kenja ukamiz qolib ketdi endi hech narsasiz shunga bo'lsin deb bersa olloh qabul qilsin osh bo'lsin juda yam yaxshi lekin hali o'ziga qancha ulush tegishini bilmaydi bilmasdan turib ha men olmayman desa hisob bo'lmaydi yo'q avval bir ko'ringchi uni qancha tegar ekan undoq ushlab ko'ring <laughs> qani qo'lingiz bergisi kelar <laughs> ekanmi keyin o'shanda sinovdan o'tamiz ko'rmasdan <laughs> turib hamma ham mardlik qilib e men ukamga bern deb qo'yaveradi lekin ushlagandan keyin qo'liga tekkandan keyin mundoq unga mehr <laughs> tushib qoladi bu pul jonivorni jigardan yaratilgan deydilar xalqimiz ana vu jigarni oldida narigi jigar ko'rinmay qolishi mumkin soyasida haqiqiy sinov shunda bo'ladi imtihon mana shunda bo'ladi qani tug'ishgan ukangiz jigar g'olib keladimi yoki mana ma'naviy najas bo'lgan pul g'olib keladimi o'shanda ko'ramiz aksar holatlarda ma'naviy najas bo'lgan pul g'olib keladi chunki alloh taolo insonning tabiatida shunaqa xilqatni bor qilib yaratib qo'ygan mavjud qilib qo'ygan demak bu shariat asoslariga muvofiq taqsimlansa inshaalloh kelajakdagi ko'plab janjallarni boshqa boshqa narsalarni oldini oladi ho'p endi aytaylik mana shunaqa muammolar bo'lmasligi uchun vafot etgandan keyin nima qilish kerak buni oldini olishni imkoniyati bormi bor imkoniyati marhamat qilib ota yoki ona hayot ekanligingizda bor mol mulkingizni taqsimlab tashlang farzandlaringizga o'zingizga hech narsa qoldirmang tinchgina oyog'ingizni uzatib o'laverasiz keyin mendan keyin to'polon bo'lmaydi deysiz qanday taqsimlanadi taqsimlanganda payg'ambarimiz alayhisalotu vasallamni huzurlariga e, nomon ibn bashir a e, e, ya'ni bashir roziyallohu anhu kelganlarida o'g'illari nomonga xotinini qistovi bilan bir hadya bergan katta hadya bergan bir rivoyatda bir cho'ri bergan deyiladi boshqa bir rivoyatda xurmozor bog' bergan deyiladi keyin ayol aytdiki yo dedi shu bergan narsangizga rasulullohni guvoh qilmaguningizgacha men rozi bo'lmayman dedi keyin bashir roziyallohu anhu payg'ambarimiz alayhslohu vaam huzurilara kelib yo rasululloh manau nomonni bilasiz falonchi ayolimdan bola shunga ayolim qo'ymasdan palonchi hadyani qildirdi shunga siz guvoh bo'ling deganlarida boshqa farzandlaringga ham xuddi shunaqangi hadya qildingmi deydilar yo'q desalar undoq bo'lsa bunaqa adolatsizlikka jabrga men guvoh bo'lmayman deydilar bu rivoyatlar har xil ko'rinishda kelgan ixtilofli ko'rinishda kelgan lekin umumiy ma'no shu mana shuni hujjat qilib keltiriladiki farzandlar tirikligidayoq ota ularga mol dunyosini taqsimot qiladigan bo'lsa adolat bilan taqsimot qilsin deydi hammasiga bir xil bo'lishib bersin deydi ba'zi bir ulamolar aytadilarki o'g'il bolalarga qiz bolalarga nisbatan ikki ulush bo'ladi deyilgan oyatda meros shuning uchun tirikligida bo'lib bermoqchi bo'lsa ham o'g'il bolaga o'n million bersa qiz bolaga besh million berish kerak hadyani deydilar bu işte de ham bir fikr boshqalar aytadilar yo'q bu merosga tegishli oyat tirikligida hadyani berayotgan bo'lsa hadya bir xil ulashadi balki qizlarni ko'nglini olish uchun qizlarga ko'proq bersa ham bo'ladi degan ulamolar ham bor lekin xulosa shuki azizlar xulosa biz bunaqa ixtilofli masalalarni ko'p gapirmaymiz nimaga oddiy xalqni boshini aylantirmaslik uchun endi gohida gapirib o'tirishga majbur bo'lyapmiz nimaga chunki hozir bilasizlar internet sahifalar va hokazo va hokazo juda ham rivojlanib ketib qolyaptida bizni o'zbekistonda imomlarini ilmi yo'q undoq yo'q bundoq yo'q degan tuhmatlar judaham ko'p tarqayapti sizlarga agar ilmiy gaplarni gapiradigan bo'lsak bu yerda jumada hech kim o'tirmaydi tushunmaydi hech kim shuning uchun sodda tilda tushuntiramiz xulosasi shuki farzandlarga tirikligida ota ona taqsimot qilmoqchi bo'lsa ularning shart sharoitiga qarab turib taqsimot qilishga ruxsat beriladi aytaylik bir farzand nogiron mutlaqo ishlayolmaydi tirikchilik qil olmaydi marhamat u farzandga ko'proq mol dunyo hadya qiling bir farzandingiz o'zini tiklab bo'lgan uy joyi bor bola chaqa bor tagida ulovi bor hamma taraflama yaxshi siz o'lib ketsangiz ukalariga ham qaray oladigan darajada yaxshi boy bodavlat unga ozgina nomiga berib qo'ysangiz ham bo'laveradi sharoitiga qaraysiz bir qizni uzatgansiz masalan lekin kuyov bola bechora lapashang bitta xotinni ham boqolmayapti hozir ko'p bunaqa kuyovlar boqaolmayapti bitta xotinni ham majbursiz qizingiz o'shandan ajrashib ketmasligi uchun nevaralaringiz och yalang'och qolib ketmasligi uchun o'sha qizingizga ham ko'proq bersangiz bo'laveradi yoki kuyov aksincha zo'r uddaburon tadbirkor yaxshi qaytaga o'g'lingizdan ko'ra ham yaxshi mehribon mushfiq siz o'lib ketsangiz kuyovman deb o'tirmaydi yordam beradigan darajada saxovatli inson demak u qizingizga ozgina nomiga berib qo'ysangiz ham bo'laveradi mana shundoq qilib farzandlarni o'rtasida taqsimot qilib qo'ygan holat kelajakdagi meros taqsimotidagi janjallarni oldini olish uchun ko'rilgan chora tadbirlardan biri endi bu borada hattoki o'zi o'tirgan uyni ham hadya qil kerak chunki o'zi o'tirgan uyni hadya qilmasdan shunday o'lib ketsa o'sha uy janjal boshlaydi chunki mana shu uy shaharni markazida bo'lsa aytaylik bitta hovli joy bo'ladigan bo'lsa kamida yuz ming dollarga sotiladi yuz ming dollarni taqsimoti ketdi janjal u yerda o'tirgan kenja farzand men uy joysiz qolamanmi endi deydi yana janjal ko'tariladi shuning uchun o'sha qolgan farzandlar uy joy bilan ta'minlandimi kenja farzand uy joyi yo'qmi marhamat qilib ota o'zini nomida bo'lgan uy joyni borib hujjatlashtirib rasmiylashtirib kenja farzandining nomiga o'tkazib qo'ysinda farzandlarni chaqirib turib mana u uy meniki emas endi men bolamni uyida o'tiribman shuni bilib qo'ying deyish kerak e mana man. bu kenja farzandimni uyida o'tiribman men o'lganimdan keyin yana meros talashib o'tirmalaring bu meniki emas bu mana u mashina ham shu farzandga o'tkazib qo'ydim bu ham buni mashinasi meniki emas menda hech narsa yo'q o'lganimdan keyin shu kiyimlarimni meros qilib taqsimlab olaverasanlar boshqa hech narsam qolmadi deb qo'yilsa tinch bo'ladi xotirjam bo'ladi lekin bu ham oson narsa emasda buni ham bitta muammosi bor muammosi shuki ota nima qiladi bu taqsimlab qo'yganimdan keyin ertaga farzandim meni quvib chiqarib yuborsa nima bo'lar ekan bu hamma narsani berib yubordim o'zimda hech narsa qolmadiku bu degan vahima ham bor yo'q emas bor mana shu narsa biz aytdik taqsimlab yuboring bo'lmasa shu janjal yo'q bo'lishi uchun desak hali men qancha yashashimni bilmasam qor aka qayerdan bolaman qancha yashashimni uzoq yashasamchi keyin o'g'limni uyida yashab yuramanmi nima qilibdi o'g'lingni moli seni moling xohlaganday foydalanishing mumkin o'g'lingni olnidan o'g'ilni farzandni nomidagi mol dunyodan ota xohlaganday foydalanishi mumkin bemalol foydalanaversin o'g'li shunda sinovidan o'tadi farzandlarni sinashni uslubi bu ham bir berib qo'yingchi keyin ko'ramiz ota onaga qanday mehribonroq bo'lib qoladimi yana ham yoki sekin sekin bo'ldi endi buyog'i meros qolmadi endi ota onadan ham foyda yo'q deb sekin uzilishni boshlaydimi bu ham bir sinov sinab ko'rish kerak imtihon qilib ko'rish kerak farzandlarni ham demak umumiy olganda meros haqidagi holatlar shu albatta bu haqida ko'p gapirishimiz mumkin eng asosiysi shuni bilaylikki bizdagi nuqsonlardan bittasi hanuz meros taqsimlanmasdan turib mayitni qarzlari to'lanmasdan turib vasiyat bajarilmasdan turib marosim qilish hattoki vafot etganlardan yetim saxir farzandlar qolib ketib osh berish alhamdulillah hozir mana mana vaba, bilen, bu vabo kasalligini barakasi bilan shunaqa marosimlar yo'qolyapti bu kasallik bir baraka ham olib keldi bir taraflama hikmati ham bo'ldi marosimlar yo'qolyapti sekin sekin shuni yani o'rniga bir kambag'al beva bechoraga hadya qilib yuborsa ham bo'laveradi lekin bu taqsimlangandan keyin bo'lishi kerak taqsimlanmasdan turib mayitning moli dunyosinin ehson qilish birovga tarqatish osh berish yoki bir xayriya qilish mutlaqo mumkin emas man etilgan agar sag'ir farzandlar qolib ketgan bo'lsa amakisi turib bundoq qilsa dodasi turib mana bundoq qilsa taqsimlaymiz uni hadya qil eson qil deb katta ketsa mana u yetim bolalarni haqqini yegan bo'ladi yetim bolalarni haqqini yeyishlik oyati karimada keladi jahannamning olovini yeyish bilan barobar ehtiyot bo'lish kerak buning uchun uchunoy kim vafot etyapti vafot etgandan keyin qolgan kattalar o'ylab ko'ringlar birovni haqqiga xiyonat qilmanglar uch to'rt so'm uchun iymonlaringni vijdonlaringni sotmanglar uni sag'ir bolalarni haqqi u sag'ir bolalarni haqqini saqlab himoya qilib katta bo'lgungacha o'zi boshqara oladigan holga yetgunigacha omonat sifatida saqlab berish ish egalarini vazifasi shu uni ishlatib yuborish emas saqlab berish ularning vazifasi ana shunda yetimni haqqini saqlab bergan bo'ladi himoya qilgan bo'ladi yetimni boqqan bo'ladi inshaalloh qiyomat kunida jannatda payg'ambarimiz alayhalotu vassallam bilan mana shu ikki barmoq kabi yaqin bir biriga bo'lishadi aks holda yetimni haqqini yeb yuborsa taqsimot bo'lmasdan turib unda javobi juda ham og'ir <laughs> bo'ladi mana shularni bilib qo'yishimiz kerak meros haqida albatta bir <laughs> ikki uch to'rt <laughs> o'n suhbatda ham yetarli ma'lumotga ega bo'la olmaymiz chunki juda ham katta keng qamrovli ilm aytmoqchimizki bu haqidagi ma'lumotlarni bir oz bilib qo'ysalaring boshlaringga shu narsa tushgan paytida ahli ilmlarni oldiga kelib vafot etib qoldi otajonim nima qilaylik deb maslahat olsanglar yaxshi bo'ladi sekin sekin iziga tushib ketadi mana shu narsa endi azizlar duo so'raganlarimiz bor duo so'raganlarni ham aksariyati aynan shu mana shu hozirgi kundagi ommaviy kasalga mubtalo bo'lgan qadrdonlarimiz yaqinlarimiz aka uka opa singil ota ona va hokazolar ularni haqiga umumiy duo qilaylik alloh taolo parvardigorim barcha bemorlarimiz dardlariga shifoyi komil bergin shifoyi ojil bergin shifoyi g'oyibiy bergin tanajonlarini sihas salomat qilib sog'lom holda ibodatlaringda bardavom bo'lib oilalarga bosh qosh bo'lib yurmoqlarini o'zing muvaffaq muvoylain bu dardga mubtalo bo'lmaganlarni esa o'zing hiyziy himoyingda asragin shu dard bilan vafot etganlarni shahidlar maqomida qabul qilib oxiratlarini oboaylagin parvardigori shunday bemorlarimizga yordam berib turganlar ko'mak berib turganlar qo'llab quvvatlab turganlar ularga ularni muolaja qilayotgan shifokorlarimiz va duo qilayotgan aziz bu jamoatlarimizni hammalarimizni alloh o'zing hibi himoyingda aslagin ularni haqqiga qilayotgan duolarimizni qabul eylagin ularni dardlariga shifoyi komil bergin barchalarini allohim o'zing salomat qilgin o'zingdan boshqaga muhtoj aylamagin farzand talabada bo'lganlarga solih va soliha zuriyotlar quvonchini bergin qarzdorlarga o'zing nojot bergin mazzunlarga ham o'zing najot bergin barchalarimizn <imitation> iymonda islomda sobit qadam qilgin dinimizning barcha ahkomlarini o'rganib xususan meros borasidagi ma'lumotlarni ham qalbimizga singdirib unga amal qilib bormoqlik baxtiga muyassar aylagin